Vay, meni başım ağrıtmagin, başlarım ağrıp gitti, baş ginam ağrıtmagin degan gaplarni ko'p eshitganmiz. Men Zebin Sahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman va psixomet klinikasi rahbari sifatida bosh og'rig'i haqida umumiy ma'lumot va bizning sohaga bog'liq bo'lgan, nevrozlar sohasiga bog'liq bo'lgan bosh og'rig'i haqida alohida aytib ketaman. Mana ko'rib turgan rasmlaringizga qaraganda, bosh og'rig'ini bir necha turlari borki, insonning boshi og'riganida qaysi joy og'riganiga qarab tashxis qo'yish mumkin. Birinchi o'sha bosh og'rig'i migren bosh og'rig'i deb hisoblanib, migren bosh og'rig'ini ildizi sababi topilmagan, miyadagi qon aylanadigan tomirlarning anomaliyasi deb ataladi ba'zi paytlarda. Ba'zan esa bu stress faktorlariga bog'liq, ba'zan o'sha insonni miyasidagi o'sha bir alohida strukturalarni o'zgarishiga bog'liq ham deyiladi. Migren bosh og'rig'i o'sha boshning bir tarafi og'rishi va o'sha og'riqni to'rida, og'riqni tubida bosh og'rig'i ko'ngilanishi bilan, qusish bilan va qusgandan keyin yengilishi bilan, yengillashishi bilan davom etadi. Migren bosh og'rig'i bir necha kun davom etishi mumkin va asosan asabiylik, ovqat yemay qo'yish, bir simillab turib bosh og'rishi, undan keyin esa aura boshlanadi. Aurada ko'zini mahkam qisib oladi. Gapirgisi kelmaydi. Boshi uradi. Pulsatsiya beradi. Undan keyin yana endi bu bir 30 minutlar davom etadi. Mana shu paytda qusish bo'ladi, mana shu paytda ko'ngil aura paytida ko'ngilanish bo'ladi. Undan keyin esa pastga tushish, ya'ni bütün tanasidagi horg'inlik, bosh og'riqdan keyingi o'tda ham charchash holatlari bo'ladi. Bosh og'rig'i migrenni o'sha bir taraflikdaligi hamda boshni bir tarafida, bir qismidaligi hamda bosh og'rig'i hech narsaga bog'liq bo'lmasdan, ovqat yeyishga, stressga yoki bir qon bosimi ko'tarilishiga bog'liq bo'lmagan va o'sha og'riqni to'rida, og'riqni eng pikida ko'ngilanish va qusish bilan holatlari bo'ladi. Undan keyingi o'sha bosh og'rig'i bu yerda ko'rsatilgan stressdagi bosh og'riq. Stressdagi bosh og'riq, bilasizlar, biz stressda qon bosimi biroz ko'tariladi. Miyamiz tinimsiz o'ylaydi, miyamiz tinimsiz urishadi. Stress paytida inson bir qandaydir bir qo'rquvga kiradi, vahimaga kiradi va mana shu ko'rib turganlardek boshning orqa qismi bilan peshana va chakka qismi birdaniga kaskasimon og'riydi. Bu stress og'rig'i hisoblanadi. Endi gipertoniyada boshning orqa qismi xuddi kigizdek bo'lib qoldi deydi. Xuddi boshimning orqa qismi g'alati tortyapti. Bo'ynim tortyapti. Bo'ynimda tomir tortyapti. Bo'ynimda boshimda boshim orqaga tortib ketyapti deyishadi. Bu qon bosimi ko'tarilganligidagi bosh og'riq hisoblanadi. Qon bosimi ko'tarilgandagi bosh og'riq umumiy qandaydir bir tanani o'sha qon bosimi ko'tarilganligini his qilishadi bu insonlar. Mani qon bosimi ko'tarildi shekilli, boshim og'riyapti, yon bo'lib ketyapman, ko'nglim olmayapti, ko'zim oldida bir narsalar uchishi boshladi, yomon bo'lib ketyapman deyishadi. Asixandrozdagi bosh og'riq o'sha boshni chakka qismi hamda boshni orqasidagi tortishuvchi og'riq bilan ifodalanadi. Ya'ni bu uzoq bir joyga tikilib o'tiradiganlarda bo'yindagi nervlarni, bo'yindagi tomirlarni siqilishi,
Asxandroz, ya'ni umurtqa pog'onasidagi o'sha disklarni ichida chura bor bo'lishi mumkin yoki o'sha joyda asxandroz bo'lishi mumkin-da va bu o'sha chakka bilan hamda orqani boshni orqa qismini orishi bilan davom etadi. Endi grippda bilasizlar o'zlaring bosh shunaqa og'riydiki, asosan peshana qism birdaniga, mana shu boshning oldingi qismi birdaniga og'riydi. Endi ko'zni, mana shu ikkita ko'zni, burunni, mana shu boshni oldingi qilganda og'riq kuchayishi bu gaymaritdagi og'riq, o'sha gaymarit bilan grippdagi og'riq bir-biriga o'xshaydi, ammo gaymarit og'rig'i o'sha bosh pastga qilganda og'riq ko'payadi, sababi bu yerdagi o'sha jidkist deymiz, ya'ni suyuqlik pastga o'sha yering shilliq bundoq qilganingizda pastga nima qimirlagani uchun bosh og'rig'i kuchayadi. Bugun bu haqda emas, bu umuman bosh og'rig'i haqidagi bir qisqa ma'lumot edi. Bugungi bosh og'rig'i haqida gapimiz. Umuman hech qanaqa doridan qolmaydigan bosh og'rig'i. Hech qanaqa doridan bosh og'rig'i qolmaydi. Hech qanaqa aytaylik bir muolajadan bosh og'rig'i hal to'xtamagan. Mana shu bosh og'rig'i haqida gapiramiz. Bu nevrozdagi yopishqoq fikrlarga bog'liq bo'lgan yopishqoq og'riq desak ham bo'ladi. Ya'ni bu sizni boshingiz ichida emas, miyangizdagi "menim boshim og'riyapti" degan og'riqni eslab qolish va o'sha og'riq endi sizga og'riq sifatida, video sifatida, azob sifatida tinimsiz sizni tark etmaydi. Siz haqiqatan boshim og'riyapti deb o'ylaysiz, asli bu bosh og'riq emas, bu yopishqoq fikrlar nevrozi kabi yopishqoq o'sha og'riq holati hisoblanadi. Biz o'sha boshni og'riyotganligi miyadan ekanligini unga e'tibor bermasdan yoki uni biz EMDR metodi bilan Movement Desensibilization Interprocessing metodi bilan o'chirganimizda kamaysa yoki gipnoz payti kamaysa biz buni aytamizki sizdagi obsessiyalarga bog'liq bo'lgan o'sha yomon fikrlarga bog'liq bo'lgan nevrozning bir ko'rinishi yopishib qolgan miyadagi og'riqdir. Endi faqat bu og'riq miyada bo'lmaydi. Ba'zan bir xil odamlarda miyada og'riq bo'lsa, bir xil odamlarda men yelkam og'riyuradi. Bir xil odamlar meni ko'ksim og'riyuradi. Bir xil odamlarda oyog'imni mana shu joyi og'riydi, bilasizmi? Mana shuncha joyim og'riydimi? Buni hammasi nevrozdagi somatoform o'zgarishlar degan o'sha klassifikatsiyani bir qismiga bog'liqdir. Hech qachon sizni oyog'ingizdagi mana shuncha joy og'rishi mumkin emas. Qo'lingizda bitta mana shu joy og'rishi bu sovuqda og'ridi, issiqda og'ridi yoki ko'p ishlatsam og'ridi bo'lsa, masalan bu tushunish mumkin. Lekin har doim o'sha joy sizga tushib qolsa og'riyotganini, sizga tushib qolsa yo og'riyapti hali ham deyotgan bo'lsangiz, u psixogen og'riq hisoblanadi. Juda ham ajoyibligi davolash o'ta ham qiyin. Bizan dorilarimiz, antidepressantlar, antikselotiklar ta'sir qilishi qiyin bo'lgan holat. Ketmaydi. Turibdi hali. Orqali ham simillayapti, hali ham bor. Durishadi. Bezor bo'lib ketishadi. Doridan ham bezor bo'lib ketishadi. Har xil dori ichib ko'radi. O'sha dorini turlarini
Boshqa odamlar ichsa bosh og'riq qolsa, bu odam qaysi odamdan qanaqa dori ichding, bosh og'riq qoldirsin, qoldirish uchun esa ichib ko'raversa. Nervotok qon aylanishing buzilibdi, qon aylanishini to'g'irlayverishadi. Bosh og'riqqa dori ichaveradi, massaj qildiraveradi. Qandaydir bir miyaga ta'sir qiluvchi bir apparat bo'lsa-yu, deb miyani yerda qildiraveradi, miyani ichida bir narsa bormikin deyishadi. Endi xavfli bosh og'riqlar haqida ozgina aytib o'taman. Xavfli bosh og'riqlar turiga, masalan, kiradi xavfli bosh og'riqlar turiga. Insultdagi bosh og'riq birdaniga boshlanadi, birdaniga boshlanadigan o'tkir, chida bo'lmaydigan og'riq. Zudlik bilan shifokorga murojaat qilish kerak. Rak. Rakni, masalan, boshga, nima deydi, miyaga berishi bu ham juda xavfli. Shifokorga murojaat qilish kerak bo'lgan bosh og'riq turi. Bunda zudlik bilan bunda ham bosh og'riqni, bunday bosh og'riqni tez oldini olish kerak, shifokorga murojaat qilish kerak. Juda katta darajadagi qon bosim, 180 va undan baland qon bosimlarni ham zudlik bilan siz qon bosimingizni tushirish kerak. Va sirli bosh og'riq. Tani soppa sog', lekin bosh og'riq. Bu sirli bosh og'riq. Bizga murojaat qilasiz. Yillar davomida ketmaydigan bosh og'riq. Psixoterapevt gipnoz orqali miyasini o'chiradi. Qancha natijaga javob berasiz? Siz agar mana shu narsadan, mana shu bosh og'riqdan juda ham azoblanib ketdim desiz, tuzalishingizga ishonsangiz, bizga murojaat qiling. Natijaga javob berasizmi desiz, biz natijaga javob bera olmaymiz. Qachonki siz astoydil istamasangiz, astoydil sizni miyangizning ichidagi bu bosh og'riq ketishiga ichingizdan kuch topmasangiz. Qiziq gapirdingiz-ku, hurmatli psixiatr. Kim xohlamasa ekan tuzalishni deyishingiz mumkin. Albatta xohlaysiz, ammo kuch ham topishingiz kerak. Sizning ichingizdagi yo'q kuchni charchab ketdim, san mana uchun qilib ber degan kuchni biz topib bera olmaymiz. Siz ichingizdan kuch toping tuzalish uchun. Epla olaman deng. Biz miyangizdagi yopishqoq fikrlarni, yopishib qolgan og'riqni o'chirib bera olamiz. Bu doriga ko'nadigan bosh og'riq emas, o'zingiz bilasiz. Bizga murojaat qiling. 90-lik 944-12 YouTube, Instagram, Telegram, Facebook sahifalarida bizni qidirib topishingiz mumkin. Psixiatr Zebin Sohmedovaman hamda doktor zebinson.uz sahifasidan bizni topishingiz mumkin. Ushbu kitobda esa mana shu bosh og'riqlar haqida sizga yopishqoq fikrlarda ham, nevrozda ham bosh og'rish haqida sizga ma'lumot berib o'tganman. Nevrozdagi bosh og'riqni davolash uchun mutaxassis kerak. Murojaat qiling.